Ötker burçakları üç burçakının iki tamamının uzunlukları ayırması 2 cm'ye teng. Bu tamamların üçüncü tamamın proyeksiyaları 9 cm ve 5 cm bolsa, üç burçakka taşkı çizilgen aylana radyosunu toping. Şimdi masalani eşikke ötamiz. Dastlab masadagi mos rasm çizamiz. Yani masalani eşikke ötamiz. Üç burçakning iki tamamını A ve B bilan belgilaylik. Bu tamamlar ayırması 2'ye teng bo'lsin. Bu tamamların proyeksiyaları 3-chi tomondagi proyeksiyaları 9 ve 5'ye teng bo'lsin. Tashqi chizilgan aylana radiusini topamiz. Bu proyeksiya degani nima degani? Mana bu uchdan balandlik tushiramiz. Balandlik 3-chi tomonni 2ta kesmaga ajratyapti. Demak, birinchi bu kesma bu tomonning proyeksiyasi, ikkinchi kesma esa bu tomonning proyeksiyasi. Tomonlar ayirmasi 2'ye teng. Bu tashqi chizilgan aylananing radiusini qanday topsak bo'ladi? Qanday formulalarni bilamiz? Birinchisi ixtiyoriy tomon 2r ko'paytiruv shu tomon qarshisidagi burchak sinusi. Mana bu formula yordamida topishimiz mumkin. Demak, birinchi bu holda biz a tomonni bilishimiz kerak va uni qarshisidagi burchakni yoki b tomonni va uni qarshisidagi burchak sinusini topishimiz kerak yoki 3-chi tomon va uni qarshisidagi burchak sinusini topishimiz kerak. Yoki ikkinchi xil imkoniyat. R teng a b s taqsim 4 s. Mana bu formuladan topishimiz mumkin. Bu holda uchburchakning uchta tomonini va uchburchakning yuzini bilishimiz kerak. Hop, kelinglar a va b tomonlarini topaylik. Bizga bitta tenglama berilgan. Ikkinchi bir tenglama tuzamiz. Mana bu uchburchakning balandligi bo'ladi h. H'ni biz mana bu to'g'ri burchakli uchburchakdan ham topaylik va mana bu o'ng tomondagi to'g'ri burchakli uchburchakdan ham topaylik. Buni Pifagor teoremasini qo'llaymiz. H kvadrat teng A kvadrat minus 9 kvadrati. İkinci uchburchakda esa H kvadrat teng B kvadrat minus 5 kvadrati. Mana tengliklarni hosil qilamiz. Demak, o'ng tomonlarini tenglab quyidagi tenglamani hosil qilamiz. A kvadrat minus 9 kvadrati teng B kvadrat minus 5 kvadrati. B kvadratını çap tomonga o'tkazaylik. A kvadrat minus B kvadrat teng 9 kvadratını o'ng tomonga o'tkazaylik. 81 minus 25. Shunday qilib ikkita tenglama hosil qildik. Mana birinchi tenglama, bu ikkinchi tenglama. Va buni ko'paytiruvchilarga ajrataylik chap tomonni. A minus B A plus B teng 81 dan 25 ni ayiramiz. 11 5 6 7 dan 2 5. 56 ekan. Tenglamalar, mana bu yerda tenglamalar sistemasini hosil qildik. A minus B 2 ga teng. 2 ta tenglama. Buni yechish yo'llari juda ham ko'p. Masalan, bu yerda biz A minus B ni o'rniga 2 ni borib qo'yamiz. Bu holda 2A plus B teng 56. 2 ga bo'lib olsak, A plus B teng 28 ekanini hosil qilamiz. A minus B 2 ga teng. A va B'larni topish uchun ikkalasini qo'shamiz. 2A teng 30, A teng 15 ga. Demak, A tomon 15 ga teng ekan. Yani B'ni topamiz. Birinchisidan ikkinchisini ayiramiz. Birinchi tenglamadan ikkinchi tenglamani. Bu holda 2B teng 26. B teng 2 ga bo'lsak 13 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib A va B tomonlarini topdik. Bu tomon esa 9 ga 5 ni qo'shsak 14 ga teng. S bilan belgilaylik. 3-chi tomon S tomon 14 ga teng. Mana uchala uchburchakning uchala tomonini ham topdik. Demak, endi Gerom formulasi bo'yicha uchburchakning yuzini topib, so'ng radiusini mana bu formula bilan topishimiz ham mumkin. Yoki dastlab sinus alfani topib, radiusini mana bu formula bilan ham topishimiz mumkin. Masalan, bu yerda biz mana bu burchakning sinusini topaylik. Sinusini topish osonroq. Yoki mana bu burchakning sinusini topaylik. Buning uchun bizga h kerak bo'ladi, balandlik kerak bo'ladi. Qarshi katetni gipotenuzaga nisbatan. Keyin h ni topaylik. Mana h bu yerda mana bu formuladan foydalanamiz.
H kvadrat teng B kvadrat. B'ni topganmiz. 13'nin kvadratı. Minus 5'nin kvadratı. Teng. 169. Minus 25. Teng. 144. Demek H 12'ye teng eken. H'ni ham topdik. Demek yazıp koyamız. Teng. 12'ye. Bilandik 12'ye teng eken. Mana burchakni alfa bilan belgilasak, u holda sinus alfa. Mana bu to'g'ri burchakni uch burchakdan topamiz. Qarshi katetni gipotenuzaga nisbatda, ya'ni h taqsim b. Teng h 12 ga teng, b esa 13 ga teng. Sinus alfani topdik. Endi mana bu formuladan biz radiusni topishimiz mumkin. A teng 2R köpaytiruv. Sinus alfa. Hop, A'ni o'rniga nima yozamiz? A, mana bu tomon. A yuqoriga topilgan 15. A'ni o'rniga 15 yozaylik birdaniga. 15 teng 2R köpaytiruv. Sinus alfa 12 taqsim 13. Hop, soddalashtirish uchun teng bo'lgan har ikkala tomonni 3 ga bo'laylik. Hozir bu yerda 5 qoladi, bu yerda 4 qoladi. Radius teng 5 köpaytiruv 13 65 2 köpaytiruv 4 8. Demek 65 taqsim 8. Bu ham teng 8 bütün 8 dan 1. Shunday qilib uchburchakka tashqi qilingan aylana radiusi 8 bütün 8 dan 1 ga teng ekan. Yani.